Gullarim, undan keyingisini qaranglar, mana shunaqa тройка почти yubkachasi, shunaqa o'zini шортик chasi bilan ichida birgalikda. Mana shunaqa маечка si, маечка sini ham e'tibor berib qo'yinglar, ichidan astarli qilib, asal qilib, брендовый qilib ishlangan. Bu 80 размер i, 1-1,5 yoshgacha tushadi. Райончик adaqa bo'lsa, 2 yoshdan 2 yoshga ham tushaveradi. Bu o'zini shunaqa косинка lari bilan, gullarim, qaranglar, qanaqa shirincha narsa, оригинальный. Mana. Gullarim, endi mana bu брендовый narsani qaranglar, qanaqa zo'rligini. Ishoninglar, вообще dahshat mana bu yerda ремешок lari bor, shunaqa qilib o'tkazib, фасонный qildirib qo'yasizlar. И mana o'zini футболочка si, qaranglar. Вообще asal. И keyin, gullarim, qaranglar. Nima demoqchi edim? Buni eng kichkinasini райончик amga kiygizaman desam, o'zinim o'zlariga shundoq qilib oldilar. Olib kirib ketdilar. Bu Rayonixongacha kattaroq размер i. Yo'q, kattayam emas, tashlab o'tiradi. Loyiga bordi Rayonixonga, uni yo'q, Yasminaxon kiyadilar deb olib oldilar. Bu qaranglar, qanaqa вообще brend narsada, qizlar. Mazza qilib kiydirasizlar bolajonlar. Футболочка larni qaranglar, e'tibor beringlar fasonlarni. Qanaqa zo'rligini. И mana buni orqalari ham однотонный, бордовый, bu yil trendda, modada mana бордовый asal двойка lar. Gullarim, undan keyingi троечка mizni qaranglar, qanaqa go'zallikligini. Bu полный 2025 chiqqan model, троечка. Маечка si shunaqa xbli, gullarim. И mana рубашка chasi bilan, шортик chasi, materiallari, xudo xohlasa, bexijolat super, narxlari undan-da super. Hozir rasm va nimalarni tashlab qo'yaman, размер larni mazza qilib olib olasizlar, qizlar. Модный модный qilib bolanglarni Rayona Shop sababli kiyintirasizlar, xudo xohlasa. Gullarim, undan keyingi двоечка miz, qaranglar, qanaqa asalligini, buni сиреневый цвет da kayfiyatni ko'tarib, shunaqa asalchi 80 размер dan 100 размер gacha bo'lgan shunaqa двоечка larimizdan bor, gullarim. Bularni bahosi 40 ming so'mdan, qizlar, mana 80 размер i bemalol oylikdan 1 yoshgacha, eng 100 размер isi 2-2,5 yoshgacha bemalol tushadi. Qaranglar, qanaqa materialga keladigan bo'lsak, полный 100% HB, gullarim. Maza qilib bolajoninglar badanlarida havola o'tkazib, kiygizib yurasizlar Rayona Shopda eslab eslab. Qaranglar, qanaqa asal narsa. Gullarim, шортик misan, шортик. Shunaqangi yupqa, shunaqangi yengil, модный шортик cha. Mana uni qaranglar, qanaqa toshlari-yu fasoniga e'tibor berib qo'yinglar, qanaqa asal брендовый narsa, gullarim. Cho'ntaklari bilan shunaqa shirincha, ishoninglar, yengil, eng asosiysi, ana og'ir шортик dan bas yengil, toshlari shunaqa yopishgan, модный, gullarim. Xitoy оригинальный, eng birinchi sortda. 90 размер dan boshlab 130 размер gacha, gullarim, maza qilib olib kiydirasizlar. 90 размер i 2-2,5 yoshlarga manimcha tushsa kerak, adashmasam. Райончик amga tushadiganga o'xshab turibdi mashinasi. Mazza mazza qilib olib olinglar. Bir пачка dan, 1,5 пачка dan xolos, gullarim. Ko'p narsalarim ko'p ko'pdan emas. Gullarim, mana пижамка mni qaranglar, qanaqa mazza materialda zo'rligini, вообще asal, xullas, zo'r narsa, gullarim. Bundan faqat bitta xolos, o'zi bitta пачка da 3 dona bo'ladi xolos. Eng kichkinasini o'zinim olib oldilar. Ya'ni singlim yo'q deyolmayman. Undan keyingisini Raynoxon oldilar. Bitta mashinasi hozir, gullarim, bu materialiga вообще gap yo'q, gullarim. Fason endi вообще нереально dahshat chiroyli fason. Rayonda shopdaqa fason, gullarim. Bu o'sha 3-3,5 yoshlarga tushadigan nimasi, размер i. Keyingisi, gullarim, mana o'g'il bolachalarimizga qanaqa asalidan, dahshatidan. Judayam sifati zo'r. Bu-ku to'liq bor hozir, gullarim. Gullarim, yana sizlarga shunaqa ajoyib троечка miz. Qaranglar, qanaqasidan. Cho'ntaklari bilan o'zini shunaqa модный ishlangan, шортик ini tagida ham mana. Qaranglar, рубашка lari bilan, рубашка lari ham yupqa, yengilgina, маечка lari ham полный HB, gullarim. Bu mana SK размер i, 80 размер i, lekin bu 2,5, почти 3 yoshga ham tushadi bemalol deb ayta olaman. Bu 3 yosh o'g'limga bemalol tushadi-da. Mana, qizlar, qaranglar, shunaqa asalcha, полный тройка mana. Gullarim, endi bu ich kiyimlarni ko'ringlarchi, nima deyapti? Qanaqasidan keyin Rayona Shop deyapti. Gullarim, eng zo'rlari sizlar uchun, ishoninglar, mana. Qaranglar. Подростковый qizlarimizga mana bular tushsa kerak deb o'ylayapman. Nozikroq qizlarga ham bemalol tushadi mana. Eng original, qizlar, eng zo'ri faqat sizlar uchun. Mazza qilib olsanglar bo'ladi. Materiallari shunaqangi zo'r, qizlar. Расцветка si ham judayam chiroyli, modellari ham shunaqa необычный. Bu, bilsanglar, коробка larda bunaqa yumalanib yumalanib anaqa qilib terib sotishadi. Uchtasini 105 000, 110 000dan qilib. Gullarim, sizlar uchun eng dahshat narxlarda. Gullarim, endi reklama qilyapsam, odam kelib qoldi. Endi mana to'liq qilib beraman desam, telefon qilib qolishyapti. Gullarim, mana, xullas, mana shunaqa брендовый materiallari, реально dahshat шоковый narxlarda chiqadigan двоечка larimiz. Mana, qaranglar, qanaqa zo'r, оригинальный, qizlar, mana.